Xohishim qilmabdi hali. Bunaqa xo'jayin qayerda bor? Mana o'zlari sotib olib ketmoqchilar pochin qilib. Nima olasiz? Qaysi biridan yeysan o'zi? Man Ketayotgan joyiga olib. Man bundan yeyman. Man bundan. Дубайский трайфл mi? Ha. Hop. Nechi pul bunimizi? 55 mingmidi? Bitta bundan yana. Bitta malinaligidan berishsa. Hop. Keyin man pechenye. Bitta pechenye. Mana. Yeyotganda duo qilib yeyishadimi? Nechi pul bo'ldi? Narx doim ko'p olib qo'ylar yo'q, har doim pul to'lab yuramiz. 155. Nechi pul? 155. 155. Garchi kartamga tashlashisi. Rahmat. Kartamga pul kerak bo'ladi, tashlab.